Diqqat tezkor video. Volgograddagi voqeadan hammangizni xabaringiz bor. Volgograd shahrining qamoqxonalarining birida O'zbekiston hamda Tojikiston fuqarolari bosh ko'tarishgani hamda ana shu qamoqxona qo'riqchilarini o'ldirgani haqida video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Ular Rossiya hukumatidan 2 million dollar hamda vertolyot so'rashganidan xabaringiz bor. Bu Rossiya hukumatining yana bir spektaklimi? Ana shu qamoqxonada ham hech kim yo'qligi bizni ajablantirdi. Rossiya hukumati rus fuqarolarini musofirlarga nisbatan adovatini yana kuchaytirish maqsadida mana shu ishlarni qilganmi? Video davomida batafsil hammasini o'zingiz ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. Aziz vatandoshlar, videoni ko'rib bo'lgach, albatta fikringizni kommentariy bo'limida ochiqdan ochiq yozib qoldiring hamda videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Volgogradda 19-chi qamoqxonasini mahbuslar egallab olishganini va 4 ta xodimni o'ldirishganini ko'rdik. Ular yana tojik, yana o'zbek bo'lib chiqishdi. Ushbu videoni ko'rib, yana biznikilarmi deyishga shoshmang, sababi bularning hammasi uyushtirilgan. Endi faktlarga o'tamiz. Xo'sh, ushbu kuchli qo'riqlanadigan qamoqxonada shunday ishlar bo'lishi mumkinmi? Albatta bo'lishi mumkin, agar uyushtirgan xodimlarning o'zi mahbuslarga qurol bergan bo'lsa. Bizdagi ishonchli ma'lumotlarga ko'ra, mahbuslarga qurolni, ya'ni pichoq va yasama portlovchi jiletlarni xodimlarning o'zi berganligi bo'ldi. Kuchli nazorat qilinadigan qamoqxonada yasama portlovchi moslamalarni mahbuslar yasay olishi aqlga sig'maydi albatta. Endi bir voqeani eslaymiz. Yaqin Moskva Crocker City'de bo'lgan teraktni ham uyushtirilganligini oldingi videolarimda spotlab bergan edim. Endi siz aytishingiz mumkin, nima uchun kerak bo'lib qoldi ushbu qonli spektakl deb? Kerak bo'lganda juda ham kerak. Sababi oxirgi 5 yildan beri Rossiya xalqi moddiy tomonlama cho'kishni boshlagan edi. Ukraina bilan urushda esa hamma pul urushga tikildi. Xalq esa qashoqlashda davom etdi. Rus xalqi chidab o'tiradigan xalq emas, darrov ko'chaga chiqib miting qilib yuboradi. Buni biladigan davlat rahbarlari va kattakonlar xalq nafratini davlatga emas, migrantlarga to'g'rilab qo'ydi. Yana yetmaganiga xalqni ajoyib xabar bilan migrantlarga bo'lgan nafratini oshirib, dastavkachilardan ogoh bo'ling, ularning sumkalarida portlovchi moddalar bo'lishi mumkin. Odam gavjum joylarda ehtiyot bo'ling deb xalqni xayolga yana migrantlarga to'g'rilab qo'ydi, davlatga emas. Yanada ishonarli chiqishi uchun yana qonli spektakl bo'lishi mumkin. Rossiya hukumati musofirlarga nisbatan yana qonunlarni qabul qilmoqda. Bu haqda to'liq ma'lumotni Rasul Kushurbayev o'zlarining YouTube kanallarida aytib o'tganlar. Hozir video davomida ana shu videoni qo'yib beraman. Videoni ko'rib ogoh bo'ling, boshqa bir musofirlar ko'rishligi uchun like bosing hamda kommentariy bo'lib fikringizni yozib qoldiring. Mana shu videolarni tarqatib yuboring. Marhamat, batafsil video davomida hammasini o'zingiz ko'rib guvoh bo'lishingiz mumkin. Bizni Rossiyada mehnat qilayotgan migrantlarimizni diskriminatsiya qilish, ularni ikkinchi sort odamlar sifatida munosabat qilishga olib boradigan yana bitta harakat boshlandi. Rossiya Davlat Dumasining bir guruh deputatlari tomonidan Rossiya fuqaroligi bo'lmagan mehnat migrantlarini o'z oilasini Rossiyaga olib kelish huquqini cheklovchi qonun loyihasi taqdim etilmoqda. Bu borada LDPR partiyasi rahbari Leonid Slutskiyning aytishicha, ish bilan band bo'lgan xorijliklarning qarindoshlari Rossiyaga kelganda o'zlarini juda qulay his qilishar ekan, o'z tillarida gaplashishar ekan va mahalliy aholiga nafrat bilan munosabatda bo'ladi. Ba'zi holatlarda shu kommunal xizmatlarni ham to'lamaydi degan masalani aytyapti. Endi bu qanchalik asosli, buni bilmadik, lekin bu o'sha bir partiyani rahbarini gapi. Afsuski, migrantlarga nisbatan, ularning huquqini cheklashga nisbatan, ularga past munosabatda bo'lishga nisbatan harakatlar bu birinchisi emas, davomli kelyapti va oxirgi yillarda bu kuchayib boryapti. Masalan, bir muddat avval Rossiya militsiyasi xodimlari tomonidan sudsiz migrantlarni mamlakatdan chiqarib yuborish huquqi berilgan. Endi esa mana yuqoridagi taqiq. Afsuski, Markaziy Osiyo davlatlarini bosib olish, qul qilish ishtiyoqi bilan yashayotgan shavinist rossiyalik siyosatchilardan bundan ortiq narsani kutmay qo'ysak ham bo'lar ekan. Bu o'zi kutmayapmiz ham. Ularni qilayotgan ishlari shunchaki tarixni takrorlayapti, xolos. Qaysiki mamlakatni bosib olishga harakat bo'ladigan bo'lsa, qayerga hujum qilinadigan bo'lsa, buni Ukraina misolida ham ko'rdik. Afsuski, ana shu mamlakatga nisbatan har xil ig'volar yodirish, uni fuqarolarga nisbatan past munosabatda bo'lish, ularni nimadadir ayblash, ularga past munosabatda bo'lish kabi harakatlar dastlab amalga oshirilib, so'ng butun ommani bular bizlarga loyiq odamlar emas, bularga past munosabat qilsak bo'laveradi, bularni bosib olsak ham bo'laveradi, bular bizga qaram bo'lishi kerak degan mana shu signal bilan, mana shu
ma'lumot bilan aholini to'yintirib, keyinchalik hujum qilish, bosib olish harakatlari amalda Rossiya tomonidan qo'llanilganligini mana vaqt o'zi ko'rsatib turibdi. Va Rossiya siyosatchilari tomonidan ilgari surilayotgan g'oya, tashabbuslari tagida ham afsuski, Markaziy Osiyo mamlakatlari, Markaziy Osiyo xalqlariga nisbatan mana shunaqa yondashuv yotibdi degan xulosaga kelish mumkin. Shu bois, yoqadimi, yo'qmi, biz yana ham hushyorroq bo'lishimiz kerak va shu bilan birga mana shu Rossiyada mehnat qilayotgan bizni mehnat migrantlarimiz yaqin qarindoshlarini Rossiyaga taklif qilishdi. Mana shu cheklovlarni, mana shu munosabatni inobatga olib qo'yish kerak. Hozir rus xalqi boshqa, Rossiya rejimi boshqa ekanligini ajratib olishimiz kerak va afsuski, bugungi kunda mehnat migrantlarini O'rta Osiyolik yoki Markaziy Osiyoliklarga huquqini cheklaydigan, ularga past munosabat qilishga majbur qiladigan bu omil, bu harakat amaldagi Rossiya rejimining harakatlari bilan bog'liq. Xulosa, hammani o'zidan sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Siz Jasur Musofirlar kanalini kuzatib boryapsiz. Sizlar bilan men Jasurbek. Akalar, opalar, singillar, mana shu ekranga chiqib turgan og'amiz menga yordam so'rab video murojaat yo'lladilar. Birikta blogerlarga telefon qildim, ismimni yozdim, lekin menga ular javob bermadilar. Balkim vaqt topib, meni ko'rib, ismimga telefonimga javob berib qolar degan umiddaman. Hozir men 3 ta farzandim bor. 3 ta farzandimni oldimga qo'yib aytamanki, tepada Alloh ko'rib turibdi. Akalar, opalar, singillar, mana shu ekranga chiqib turgan opamiz menga yordam so'rab video murojaat yo'lladilar. Birikta blogerlarga telefon qildim, ismimni yozdim, lekin menga ular javob bermadilar. Balkim vaqt topib, meni ko'rib, ismimga telefonimga javob berib qolar degan umiddaman. Hozir men 3 ta farzandim bor. 3 ta farzandimni oldimga qo'yib aytamanki, tepada Alloh ko'rib turibdi. Men yolg'on gapirganim yo'qman. 2023 yil erim olamdan o'tib qoldilar. Erimning ota-onasi, ya'ni mening qaynona-qaynotam, erimning 3 yoshida olamdan o'tib ketganlar. Erimning tog'asi erimni boqib olib, uylantirib, ijaraga uyga chiqardilar. Ijaraga uyga ko'chib chiqqanimizdan so'ng o'zimiz halol ishlab, halol topib, mana shu 3 ta farzandimizni boqib katta qilib kelyapmiz. 2023 yil erim jigar siroz kasalligidan olamdan o'tib ketdilar. Hozirgi kunda men ko'chada qolib ketdim. Odamlar uy joy berdi, lekin men o'sha joyga tura olmadim. Ijaraga uyga chiqib ketdim yana, lekin hozirgi kunda men ijara pulini to'la olmay qoldim. O'zim halol ishlab, halol topib, mana shu 3 ta farzandimni boqib kelyapman. Hammani o'zini sevgan yori bo'lsin. Sevgan yori bo'lmasa, yolg'iz qolib ketsa juda yashash juda qiyin bo'lar ekan, deb murojaat qildilar. Iltimos, menga yordam beringlar. Hech bo'lmasa, mana shu ijaraga turgan pulimni to'lab olsam, tuzalib olsam, gloz terishga ishga borganimda, gloz terishga chiqdim, glozdan tushib ketdim. Hozirgi kunda men ishlashga yaroqsiz bo'lib qoldim. Ijaraga turgan uyimni pulimni to'lab olsam, tuzalib ketsam, xudo xohlasa, o'zim halol topib, halol ishlab, mana shu 3 ta farzandimni boqib olaman. Odamlar buzuq yo'lda taklif qildi, lekin men buzuq yo'lga kirib ketmadim. Juda ham ko'p odamlar buzuq yo'lda taklif qildi. Men buzuq yo'lga kirib ketmadim. Tepada Alloh ko'rib turibdi. Iltimos, menga yordam beringlar, deb menga yordam so'rab murojaat qildilar. Ekranga qo'yib ketgan nomerim opamizning o'zlariniki, karta nomerlari ham o'zlariniki. Aka, menga faqat yordam beradigan odamlar telefon qilsin. Men 3 ta farzandimni oldimga qo'yib aytayapmanki, men yolg'on gapirganim yo'qman, deb murojaat qilyaptilar. Videoni oxirigacha kuzatib boring, videoga maksimal like bosib, iloji boricha mana shu opamizga qo'ldan kelgancha yordam beraylik. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, akalarim, opalarim, singillarim. Men sizlardan yordam so'rab murojaat qilyapman. Yolg'iz ayolman, 3 ta farzandim bor. Qo'limda chaqalog'im bor. Xo'jayinim 2023 yil jigar sirrozidan olamdan o'tib qoldilar. Hozirgi kunda farzandlarimga qarovchi yolg'iz o'zimman. O'zim o'tgan yili Mardikor bozoriga chiqardim. Mardikor bozoriga chiqib, gilozdan yiqilib tushib, beril mirtqamni operatsiya bo'lib, ikkinchi guruh nogironi bo'lib qoldim. Hozirgi kunda kvartirada ijarada turaman. Ijara ro'zg'orga ancha qiynalib qoldim. Sizlardan yordam so'ramoqchi edim. Hech kimga bunaqa og'ir kunlar, og'ir sinovlar bo'lmasin ekan.
hammani boshida o'zini suyanchig'i bo'lishi kerak ekan. Sizlardan iltimos qilaman, shu uchta farzandim, uchta yetim qora ko'zlarim uchun yordam berishlaringizni so'rayman. Biz ko'chada qolib ketdik, vagonlarda yotdik. Odamlar uylarga kirgizib turdi. Odamlar non ovqat berib turibdi. Hozir farzandlarim qorni och. Hech nima bera olganim yo'q. Sizlardan iltimos qilaman, yordam berishlaringizni. Xo'jayinimda ota-onasi, qaynona, qaynotam 3 yoshligida vafot etgan. Vafot etgandan keyin xo'jayinimda tog'asi o'z qaramog'iga olgan. O'shandan keyin xo'jayinimni uylantirib, men bilan birga turmush qurgandan so'ng bizlar alohida chiqarib, shu kvartirada yashab yurardik. Shu bilan kasal bo'lgan, jigar sirrozi bo'ldi. Jigar sirrozi 1 yil yashirincha bo'lib biz vaqtini o'tkazardik. O'shancha operatsiya qilishda iloji yo'q ekan. O'sha oxirgi bosqichda ekan. Bu kasallik bildirmasdan bo'lar ekan. Sizlardan iltimos, mana shu bolalarim uchun, qora ko'zlarim uchun iltimos yordam beringlar. Bu ona so'rash juda qiyin bo'lyapti. Gapiraman deyman, gaplarim ko'p, lekin so'z bilan ayta olmayman. Sizlardan iltimos, shu bolalarim uchun, farzandlarim uchun yordam beringlar.